Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Navbatdagi oshxona уголок larimizni sizlarga обзор ini qilishni boshladik, do'stlar. Shoshilmasdan videoni oxirigacha ko'rib tursanglar, размер i va narx navolarni bilan sizlarni tanishtirib chiqamiz, do'stlar. Xo'p, bu ishlarimiz размер iga kelsak, 3 metrga 2 metr joyizga tushadi. To'rtta tumbasi, bitta stoli, bonusiga 3 million 300 ming so'm, do'stlar. Nimaga 3 million 300 ming so'm qimmat deganlarga, xo'p, oxirigacha ko'rib tursanglar, arzonroq variantini ham sizlarga farqini tushuntiramiz. Bu ishlarimiz uy to'rt burchak aylanadi и to'rt bo'lak bo'ladi. Oshxona уголок larda o'zi odatda uch bo'lak bo'ladi. Bunimiz esa to'rt bo'lakli, размер i ham katta, 3 metrga 2 metr joyga tushadi, do'stlar. To'rt bo'lak narsa bo'ladi, do'stlar. Undan tashqari, rangini farqi yo'q. Rangi o'zgaradigan bo'lsa, puliga ta'sir qilmaydi, do'stlar. Xohlang моечный materialda, xohlasangiz bunaqangi materiallarda bo'ladi. To'rtta tumbalari обязательно stoli bilan bonusiga bo'ladi, do'stlar. Xohlang to'q seriyasidan, xohlang bu rangidan, xohlang bu rangidan, do'stlar. Xohlasangiz коричневый ranglari ham bor, do'stlar. Rangini agar bular yoqmasa, o'ziz yoqtirgan rangdan ham tashlab bera olamiz, do'stlar. E'tibor berib turasizlar, bunimiz 2 million 300 ming so'm, bunimiz esa 260 ga, bunaqasi 180 bo'ladi. Taylari esa sondiq, odam chiqsa ham ko'tara oladigan laminat, yaxshisidan bo'ladi, do'stlar. Materiallari моющий. Mana shu turishi 2 million 300 ming so'm. Bunisi ham esa katta sondiq bo'ladi, uyingizni to'rt burchagiga aylanaveradi. 2 million 300 ming so'm va 3 million 300 ming so'm. Nima farqi bor buni uka desangiz, ham размер ida farqi bor, ham bo'lagida farqi bor. Buniki esa российский поролон мочалка bo'ladi, bunisi esa pampers пружина bo'ladi, do'stlar. Xudo xohlasa, video yoqqan bo'lsa, video tagida nomerlar bo'ladi, bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Layk bosib, obuna bo'lishni unutmaysizlar, do'stlar. 2 million so'mdan tortib 3,5 million so'mgacha уголок imiz bor, uka, deyapti. Andijon viloyati bo'ylab доставка, установка бесплатный, boshqa viloyatlarga esa arzonroq shopir gaplashib beraman, deyapti. "Bozor обзор kanalidan oldim" desalar, yana kelishtirib beraman, uka, deyapti. Video yoqqan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Andijon mebel markazidan birinchi qo'l ustakamizdan bo'lyapti video.